tazilat alış, va mezilatlarni olish organik kimyoda juda muhim va kelinglar avvalambor tazilat olishni ko'rib chiqamiz bunda biz spirt molekulasiga tazil xloridni qo'shamiz peridin ishtirokida va rots ko'rinishidagi modda hosil bo'ladi va mana shu modda r tazilat deb nomlanadi masalan r o'rnida metil guruh bo'lsa metil tazilat deyiladi bu moddani olish uchun biz reaksiya mexanizmiga e'tibor beramiz bu yerda xlorid molekulasi keltirilgan va tozil xlorid molekulasida oltin oltingugurt ikkita kislorodga va bitta xlor atomiga bog'langan bu degani u elektronlarni boshqa atomlarga uzatgan va unda delta plus ko'rinishida qutublanish yuzaga keladi shu o'rinda spirt molekulasida nukleofil markaz mavjud ya'ni kislorod o'zining elektronlari orqali nukleofil sifatida reaksiyada qatnashishi mumkin va shunday bo'ladi ham bu elektronlar mana bu yerdagi elektrofil markazimizga hujum qiladi va buning natijasida kislorod bilan oltingugurt o'rtasida bog' hosil bo'ladi bir vaqtning o'zida oltin gugurt bilan xlor o'rtasidagi bog' elektronlari xlor atomiga ko'chib o'tadi bizning molekulamiz esa mana bunday ko'rinish oladi demak spirtimizdagi r o guruh va vodorodni ham chizaman endi oltina gugurtga birikadi oltin gugurtga oltin gugurt esa ikkita kislorodga hali hamon qo'sh orqali bog'langan bundan tashqari mana bu aromatik halqaga ham bog'langan aromatik halqa demak bu aromatik halqamizda yana bitta metil guruh bor endi bu yerda kislorod 3 ta bog'ga ega shuning uchun mana bu yerda bir juft elektron ham bor unda musbat formal zaryad yuzaga keladi reaksiyamizning ikkinchi bosqichi esa bu mana bu yerdagi piridinning molekulaga hujum qilib protonni yechib olishi bilan kechadi bunda piridin elektronlari vodorodga hujum qiladi vodorod bilan kislorod o'rtasidagi elektronlar esa kislorodga o'tadi natijada bizning mahsulotimiz hosil bo'ladi bu mahsulotimizda endi r er, kislorodga birikmoqda va kislorod oltingugurtga oltingugurt qo'shia bog'lar orqali kislorodlarga va bundan tashqari aromatik xalqaga aromatik halqani biroz kichikroq chizdim mana bunday e ko'rinishda demak qo'shbog'larni qo'yamiz va metil guruhni ham chizib qo'yamiz endi elektronlarga e'tibor beraylik birinchi o'rinda mana bu kisloroddagi elektronlar oltingugurtga hujum qildi va oltingugurt bilan kislorod o'rtasidagi bog'ni hosil qildi shundan so'ng keyingi bosqichda mana bu vodorod bilan kislorod o'rtasidagi bog' elektronlari kislorodga ko'chib o'tdi va undagi ikkinchi juft elektronlarni hosil qildi chunki unda allaqachon bir juft elektron bor edi va bizning mahsulotimiz mana bunday ko'rinishga ega bo'lyapti bu modda bilan yuqoridagi modda bir xil hisoblanadi chunki agarda men mana shu moddadan mana bu qismni alohida ajratsam mana shu qismni alohida ajratsam bu qism bizda tazil guruh hisoblanadi va ts ko'rinishda belgilanadi mana bunday modda esa umumiy holatda tazilat deb nomlanadi ya'ni r tazilat agarda men mana bu moddani mana shu qismni vodorod bilan bog'langan holatda nomlasam unda men uni talool sulfanat kislota deb nomlagan bo'lar edim ya'ni r er o'rnida vodorod turganida talool sulfonat kislota deb nomlagan bo'lar edim demak biz qanday qilib r er o tazil olishni ko'rib oldik endi bir reaksiyani ko'ramiz mana bu yerdagi reaksiyaga e'tibor bering bu yerda butanol tazil xlorid va piridin bilan ta'sirlashmoqda e'tibor bering bizning reaksiya birinchi bosqichida kislorod oltin gugurtga hujum qilyapti bu degani reaksiya mana bu uglerodga umuman ta'sir qilmayapti ya'ni xiral markaz konfiguratsiyasi o'zgarishsiz qoladi shuning uchun aytish mumkinki bizda mana bunday modda hosil bo'ladi avvalambor e'tiboringizni yuqoridagi holatga qaratmoqchiman umumiy holatda molekulada nima o'zgarish bo'ldi molekulada bitta vodorod o'rniga tazil guruh kelyapti shuning uchun ham pastda men endi mana bu vodorod o'rniga tazil guruhni qo'yib qo'yaman xolos va aytib o'tdim konfiguratsiya o'zgarishsiz qoladi demak hali hamon kislorod oldinga chiqib turibdi va otazil guruhga aylandi endi biz ikkinchi bosqichda bemalol boshqa bir nukleofilni qo'shishimiz mumkin kelinglar biz bu moddaga natriy bromidni qo'shamiz natriy musbat formal zaryadga ega bo'lgan holatda brom esa atrofida 8 ta elektronni to'plab manfiy formal zaryadga ega bo'lgan holatda bu reaksiyada qatnashadi endi bu nukleofilimiz mana bu xeral markazga hujum qiladi ya'ni u yerda nukleofil almashinish reaksiyasi ketadi bu jarayonda barcha ba bog'lar ko'chishi bir onda kechganligini hisobga olib biz bu reaksiyani s SN2 mexanizmli reaksiya deb ataymiz va eslab ko'ring SN2 es mexanizmli reaksiyada stereo kimyo qanday o'zgarar edi ha to'g'ri topdingiz bu yerda stereo kimyo to'liq almashinishi ya'ni konfiguratsiyaning to'liq almashinishi kuzatiladi agarda mana bu guruh oldinga chiqib turgan bo'lsa brom endi orqada joylashadi ya'ni tekislikning orqasida joylashadi mana bunday chizib ko'rsataman endi sizda savol tug'iladi nima uchun biz tazilatni oldik nima uchun bizga mana shu reaksiya kerak edi biz mana bu gidroksid guruhni qiyin chiqib ketuvchi guruh deb ataganmiz va uni oson chiqib ketuvchi guruhga aylantirishimiz kerak lekin o'tgan darslarda biz buni qanday amalga oshirdik qandaydir protonni qo'shish orqali va suvni oson chiqarib yuborish orqali ammo eslab ko'ring bu holatda kechuvchi reaksiya SN1 bir mexanizmli reaksiya edi va sn bir mexanizmli reaksiyada doim ratsemat aralashma hosil bo'ladi bizga esa ma'lum bir holatda ratsemat aralashma emas balki 100% aniq konfiguratsiyaga ega bo'lgan mana bunday modda kerak bo'lishi mumkin va aynan shu holatlarda biz OH ni oson chiqib ketuvchi guruh otazilga almashtiramiz endi o mezil bilan qanday jarayon bo'lishini ko'raylik ya'ni mezilat bilan r o mezil demak buning uchun biz r ga mezil xloridni tretil amin ishtirokida reaksiyaga kirishtirmoqdamiz mana tretil amin va buning natijasida r o mezil ko'rinishida modda hosil bo'lyapti yuqoridagi reaksiyada r o otazil hosil bo'layotgan edi o'ylashimiz mumkinki reaksiya bir xil mexanizmda ketadi yo'q unday emas mana bu yerda mezil xlorid berilgan va mezil xloridning tazil xloriddan farqi shundaki bu yerda oltin gugurt bog'langan uglerod vodorodlarga ega va oltingugurtga bog'langan ugleroddagi vodorodlar kislotalilik xossasi ancha kuchli shuning uchun ham reaksiya endi nukleofil hujum bilan emas ya'ni kislorod elektronlarining oltingugurtga hujumi bilan emas balki azot elektronlarning asoslilik xossasi bilan boshlanadi azot o'ziga bitta protonni biriktirib oladi mana bu vodorodga hujum qiladi va protonni biriktirib oladi bu nima degani uglerod bilan vodorod o'rtasidagi bog' elektronlari aynan uglerodda qolib ketyapti degani natijada men molekulani mana bunday e chizishim mumkin demak bizda oltin gugurt ikkita kislorodga ki bog'lanyapti to'g'rimi bundan tashqari oltin gugurt yana xlorga ham bog'lanyapti va uglerodga ham bog'lanyapti uglerod esa ikkitagina vodorodga bog'lanmoqda chunki u bitta vodorodini mana bu asosga berib yubordi shu o'rinda u mana shu bog'dagi elektronlarni o'zida saqlab qolgan va bu yerda bizda manfiy farmal zaryadga ega bo'lgan uglerod ya'ni karbonion hosil bo'lmoqda endi ikkinchi bosqichda mana shu karbonion elektronlari oltin gugurt va uglerod o'rtasiga ko'chib o'tadi va bir vaqtning o'zida oltin gugurt bilan xlor o'rtasidagi elektronlar xlor atomiga ko'chib o'tadi buning natijasida bizda neytral molekula hosil bo'ladi neytral molekulamiz ko'rinishi mana bunday oltingugurt qo'shi bog'lar orqali kislorodlarga bog'langan ikkita kislorodga bundan tashqari endi uglerod va oltingugurt o'rtasida ham qo'shbog' hosil bo'lyapti mana bunday va uglerod ikkita vodorodga bog'langan mana shunday ko'rinishdagi moddani biz sulfin deb nomlaymiz ya'ni oltingugurt ikkita kislorodga va uglerodga qo'shbog' bilan bog'lanmoqda keyingi bosqichda endi bizning nukleofilimiz reaksiyada qatnashadi ya'ni spirt molekulasi mana bu moddaga hujum qilish kerak spirt molekulasini mana bu yerdan alohida chizib olaman yana bir bor demak spirtni mana bunday tasavvur qilishimiz mumkin demak kislorod elektronlari bilan endi hali hamon oltin gugurt ikkita kislorodga bog'langan demak u elektronlarni boshqa atomlarga uzatib turibdi va unda delta plus ko'rinishida qutblanish bor va shu o'rinda bizning nukleofilimiz ham mavjud nukleofilimiz albatta mana shu elektrofil markaziga hujum qiladi natijada oltin gugurt bitta bog'ini yana uzish kerak qaysi bog'ini? albatta oltin gugurt bilan uglerod o'rtasidagi bog' uziladi va bu elektronlar uglerod atomiga ko'chib o'tadi bizning moddamiz esa manfiy formal zaryadga ega bo'lib qoladi va albatta musbat formal zaryadga ham ko'ramiz demak bunda bizning spirt molekulamiz mana bunday ko'rinishga ega edi u yerda kislorod endi oltin gugurt bilan bog'lanyapti to'g'rimi oltin gugurt bilan oltin gugurt esa o'z o'rnida ikkita kislorodga ki bog'langan mana bunday va uglerodga bog'langan uglerod ikkita vodorodga ega va unda juft elektronlar bor bu juft elektronlar uglerodga yana manfiy formal zaryadni beradi mana bu yerda kislorod 3 ta bog'iga ega bo'lganligi va faqatgina bir juft elektronlarga ega bo'lganligi uchun musbat farmo zaryadga ega bo'ladi xo'sh bizda qanday zarrachalar hosil bo'ldi mana bu zarracha nukleofil va asos deyishimiz mumkin mana bu zarrachani elektrofil va albatta kislota deyishimiz mumkin bu yerda endi kislota asosli reaksiya kechadi mana bu elektronlar bu vodorodga hujum qiladi va natijada bu proton mana bu uglerodga ko'chib o'tadi bizning moddamiz esa mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi demak r er, kislorodga ki bog'langan bu yerdagi elektronlar kislorodga ki ko'chib o'tganligi uchun endi kislorodda bir juft emas balki ikki juft elektron bo'ladi bu kislorod oltin gugurtga ki bog'langan oltin gugurt bog'lar orqali ikkita kislorodga ki bog'lanyapti to'g'rimi mana bu ikkita kislorod va bu yerda endi oddiy bog' bilan uglerodga bog'lanish bor uglerod esa 3 ta sigma bog' bilan vodorodlarga bog'langan mana bunday modda hosil bo'lmoqda yuqoridagi moddani solishtirish uchun alohida yana bir bor chizib olaman mana bu moddani demak e'tibor bering r o mizil va bundan ko'rinib turibdiki bizda mana bu guruh mana bu guruh medil guruh hisoblanadi demak SO2 ikki 3 guruh mezil guruh hisoblanadi mana bu yerga ham yozib qo'yaman SO2 ikki 3 guruh va bu yerda hosil bo'lgan moddada ham oson chiqib ketuvchi guruh bor va bu oson chiqib ketuvchi guruh albatta o omezil guruh hisoblanadi va bu guruh yana bir bor nukleofil almashinish reaksiyalarida qatnasha oladi endi e'tiborimizni bir marotaba bi mana bu yerdagi elektronlar ko'chishiga qaratamiz demak e'tibor bering mana bu elektronlar bu yerda ugleroddagi juft elektronlarni hosil qildi manfiy formal zaryadni ta'minlovchi shundan keyin bu elektronlar mana bu yerga ko'chib o'tdi va bu qo'shbog'ni hosil qildi va bu qo'shbog' mana bu reaksiyada uglerodga ko'chib o'tadi ammo undan oldin biz kislorodning elektronlariga ki e'tibor beramiz mana bu elektronlar bu yerda oltin gugurtga ki hujum qildi va kislorod bilan oltin gugurt o'rtasidagi bog'ini hosil qildi mana bu yerda esa yashil elektronlar joylashgan mana bu yerda endi bu elektronlar uglerod bilan vodorod o'rtasidagi bog'ni hosil qildi va bundan tashqari pushta elektronimizni yana bir bor chizib qo'yaman demak pushta elektronimiz endi kislorod bilan oltin gugurt o'rtasidagi bog'da qatnashgan va mana bu yerdagi elektronlar esa kelinglar siyoh rang bilan belgilayman mana bu vodorod bilan kislorod o'rtasidagi elektronlar bu yerda kislorod atomiga o'tmoqda va mana shu reaksiya orqali biz yana bir oson chiqib ketuvchi guruhga ega bo'lgan modda mezelatni hosil qilyapmiz